Savdogarning ustozi kitobidan olgan ikkinchi keys, o'sha qozi inson, boy badavlat qozi inson o'zini qulini shunchalik darajada halolligini, shunchalik darajada toza insonligini tan olib, uni ozod qilib, o'z qizini unga xotinlikka beradi, o'z qizini beradi, qulini ozod qilib qizini beradi. Uni uyiga qanchalik boy badavlat insonlardan sovchi kelganiga qaramay, o'zini quliga qizini beradi. Qabul qilish qiyin bo'ladi-ya odamga. Realni qaranglar, qanchalik halollik baraka beradi, qaranglar. Halollik bu hamma narsadan ustun narsa ekanda.